Ana, ana, kelyapti, kelyapti. Signal chal, signal chal. Rossiyadan kelyapti yerim. Yaxshilab chal, hamma qo'shnilar eshitsin. Oh, qizlik ota uyim, va nihoyat yetib keldim. Assalomu alaykum dadasi, yaxshi keldingizmi? Qandaysiz? Keldim xotin. Kim edi bu? Enam-ku qaynonangiz. Ha, tirikmi hali? Nima gaplar bo'lyaptimi? Kim bu turib sovuq? Dadasi, bu o'g'lingiz Alish-ku. So'rash dadang bilan. Yugulik. Yaxshimisiz? Pul olib keldingizmi, dada? Qanaqa tarbiya bergansan bunga, ha? Endi men maksimalniy воспитание berdim. Bu yog'ini o'zingiz berasiz. Nimani urib tashlayapsiz kelganda? Otangni og'zida. Ya hozir ishtoniga biror narsa qilib qo'yadi mana shuning. Mana shu bolka chingalchi kuyini katta qilaman deb Rossiyada sovuqda ishlab yurdim man. Mana shu. Yaxshimisiz kelin? Kim bu? Mol salom berishni ham bilmaydi. Ha, qizingiz Luba-ku. Ho'kizdek bo'lib ketibdimi? Nechta edi o'zi bular? Ya tavba qildim, bolasining sonini bilmaydi bulay. Vel, Sen kimsan ey? Tochkani xo'jayinimisan, kimsan? Sen kimsan? Kampir, uyni sog'indim. Kim bu? Uyimizda begona xurros paydo bo'lib qoptimi? Kim bu? Kim bu bola? Sochi qora. Kim bu pituq? Kimsan ey? Ey, dadasi, bu o'g'lingiz g'ani. Buni ham tuqqanding a? Bu dadang bu. O'sha kuni uxlaylik dedim senga, ha? Qani dadasi, Rossiyadan bolalaringizga nima olib keldingiz? Ya ochma. Jim turing endi, qani vaho. Ya, lala kutagliklarimi? Buni kimga olib keldingiz endi? Ha shu bolalaringga olib keldim-da. Ha ho'kizdek katta bo'lib ketishini qayerdan bilay? Kichkinacha edi-ku. Voy, o'lib Sen ket. kimsan? Amaki chektira olmaysizmi? Ho, rossiyskimi? Rost qilib o'tiribsiz. Ey uka, shuncha yil bola chaqam deb Rossiyada ishlanmadim. Bolalarim tarbiyasi bilan shug'ullanmanman. Ha, necho. Mana mani ham dadam bugun Rossiyadan kelgan. Hali ko'rganim yo'q. Daday kim? Dilmurod dema deydi hamma. Dadayman man, dadayman.